ularda ne dünya karşı var, ne bir cüveli fikir var. Yani şu hazırda haterler deyip koşadı. Aklı zayıf insanlardan battar o insanlar. Hiç kimse yön yetkaz olmuyor. Şimdi jurnalist mükemmel rock varyantı deyimiz bana bu sana botkallarına. Dünyanın kezgen adamda karışlar başka çabuk olur. Şimdi hazır açsam ekranda, kamerada cüda maşhur olup getirmiz. Rahmet. Bu oldu, rahmet. Assalomu alaykum hammaga o'zbek zabon yurtdoshlar, sizlar bilan men Davron. Ayni vaqtda Dubayda biz ajoyib mehmonimiz bo'lgan Jasur Hamroyev bilan birgalashib intervyu. Intervyuchi insondan, ya'ni intervyu beradigan jurnalist insondan intervyu olmaganman shu paytgacha. O'zi umuman olganda 1-2-3 marta intervyu qilganmiz. U ham bo'lsa o'zini kasbini ustalari bo'ladigan insonlar, masalan, sport sohasida yoki biron bir biznes sohasida qanaqadir muvaffaqiyatga erishgan inson bo'lsa, shu soha insonlaridan intervyu qilganmiz. Endi bu asosiy maqsadi sizni inson sifatida yoki faoliyatingiz sohasida insonlarimizga yoki men o'zim obunachilarimga sizni yaqinlashtirish, ya'ni qanaqadir ularga sizni tanitish. Men bo'lsa bo'ladi. YouTube ga nima deyishimiz mumkin? Bugun bir narsani aytish kerak. YouTube foydalanuvchilari o'zini bir dunyosiga ega bo'lgan insonlar. Qaysi ma'noda asosan demakki ko'ngilochar narsalarga qiziqadigan insonlar, lekin so'nggi paytda ma'no qidirishyapti ular. O'sha yaxshi videolardan, yaxshi intervyulardan va qaysi ma'noda ularni o'zini o'rtasida bir katta bir bog'lanish bor. Endi o'zim haqimda nimani aytishim mumkin? Aslida o'sha suhbatdosh oldida kamerada bo'lsa bo'lmasa namoyon bo'lishni yoqtirmayman. Balki shuning uchun ham kamerada faqat shu suhbatdoshini ko'rsatgim keladi va buni to'g'ri ham deb bilaman. Umuman jurnalist o'zini ishini qilish kerak, o'zini reklama qilishdan ko'ra o'zini ishini qilish kerak deb o'ylayman. Ko'p obunachilarimiz asosiy maqsadi bizga obuna bo'lishligidan. Chunki ular sayohatni yaxshi ko'radigan insonlar. Masalan, men o'zimni bloglarim, o'zimni video bloglarim ko'proq sayohat to'g'risida. Men ko'p holatda kimdir intervyu qilmayman, lekin aynan kerakli odamlar bo'ladigan bo'lsa yoki men uchun yaqin insonlar bo'ladigan bo'lsa, ularni qanaqadir messeji meni auditoriyamga foyda keltirishini hisoblasam, keyin qanaqadir intervyu qilish mumkin bo'ladi. Shuning uchun siz ham bugun shu meni kanalim orqali chiqib turibsiz hozir. Chunki ko'pchilik bilmaydi, men birinchi marta masalan teaser loyihasi paydo bo'lganligida, ya'ni piyola bilan doppa bilan rasmga tushganimizda men haqimda ajoyib maqola yoritib bergan inson Jasur Hamroyev bo'ladi. Sayohat inson hayotida, masalan, sayohat haqida gaplashdik hozir. Muhimlik darajasi qanchalik deb o'ylaysiz? Juda ham katta. Sayohat bu insonni tomonida o'zgartiradi. Uni nima kerak bo'lsa, xarakteriga pozitiv ta'sirini ko'rsatadi. Yashash tarziga, fikrlashiga juda ham katta ta'sir bor. Ayniqsa dunyo qarashini o'zgarishida katta ahamiyat kasb etadi. Masalan, hozirgi sharoitni oladigan bo'lsa, qaysidir mamlakat kichkina bir pandemiya bo'ladigan bo'lsa, karantin holatida bo'lsa, mana karantin yopib qo'ygani kabi insonlarni dunyo qarashi mana shunday bir qaysidir ma'noda yopilib qoladi. Lekin dunyoni kezgan odamda qarashlar boshqacha bo'ladi. Hayotga nisbatan, kerimsimish pandemiyaga o'zgan nisbatan, karantinga nisbatan, kichkina bir mamlakatda masalan karantin e'lon qilingani butun dunyo yopilib qoldi degani emas, butun dunyo o'sha karantin holatida degani emas. Karantin umuman butun dunyo jamiyatlari uchun, turli jamiyatlar uchun turlicha ahamiyat kasb etadi. Masalan, kimdir butun insonlarni bir zulm bilan ushlab turish kerak deb o'ylasa, kimdir insonlarni o'sha ong darajasiga qo'yib beradi bu narsani. Ya'niki masalan, o'sha pandemiyaning eng kuchli paytlarini, ya'ni COVID-19
deydigan bo'lsak, endi bormi yo'qmi, mana shu COVID-19 avj olgan paytda Amerika Qo'shma Shtatlari umuman boshqacha bir holatda, masalan, hukumat darajasida bir insonlarga zulm o'tkazilmadi. Zulm deganda ham uyingda o'tir, chiqma, masalan, palon vaqtdan Pokiston vaqtgacha uyda o'tirishing kerak degan bir ultimatum shartlar qo'yilgani yo'q, chunki odamlar o'zini dunyoqarashi hal qildi bu narsani, odamlarning ong darajasi hal qildi bu narsani va bu eng to'g'ri yo'l deb hisoblayman. Masalan, hozirgi holatda ham siz sayohatdasiz deb aytsa bo'ladi. Bo'ladi. Aynan holatimiz turgan joyimiz Dubai, Birlashgan Arab Amirliklari. Jasur aka bizga mehmon bo'lib O'zbekistondan emas, Amerikadan tashrif buyurdi. Xo'p, demak, yana bir savol bor, ko'p o'zbeklarni qiziqtiradi. Ya'ni o'zbeklarni deganda o'zbekistonlik o'zbeklar, ya'ni O'zbekistonda doimiy yashayotgan vatandoshlarimiz. Va shu bilan bir vaqtning o'zida dunyo o'zbeklari degan gap ham bor. Masalan, O'zbekistondan chetga chiqib, bu yerda o'zini hayotini yaratib, oilasi bilan yoki ish faoliyati ham chet elda bo'ladigan o'zbeklar bor. U ikkala o'zbek turlarini, masalan, endi qo'poqlab aytsa ham bo'ladi, o'zini yarasha qanaqadir farqlari bor. Siz shunaqa farqlarda nimalarni ko'rdingiz? Juda ko'p narsani ko'rdim, chunki chetda yashayotgan vatandoshlarimizda umuman keling bitta hissani olib aytaylik, vatanga bo'lgan hissa boshqacha. Ajralib turadi, chunki balkim biz vatanni o'zida yashab, uni qadriga ko'proq yetmasmiz, lekin chetdagi inson hatto uni havosiga zig'or. Shuning uchun ham vatanga bo'lgan muhabbat o'zgacha. Va yana o'sha dono xalqimizning kuchli gapi, musofir bo'lmaguningcha musulmon bo'lmasdan. Aksariyat vatandoshlarimiz, masalan, keling Amerikaga muqoyasalik, chunki yaqindagina Amerikada bo'ldim, lekin uzoq vaqt davomida bo'ldim. Amerikadagi vatandoshlarimizni olib qaraydigan bo'lsak, nima qilsa ham shu bir vatan ravnaqi uchun qilgisi keladi. Shu ko'kragini xos qilib kerib yursa ham, shu boshiga do'ppisini qo'yib, yoki bir milliy qanaqadir armamenti bo'lishi kerak, uni o'zbekligini bilishi kerak Amerikada. Mana shunday bir go'zal hislar bor. Va nimadir yaxshilik qilmoqchi bo'lsa, shu birinchi O'zbekiston uchun bo'lsin deyishadi. Shu va musofirlarda, musofirchilikda dunyoqarash keskin o'zgaradi. Noni qadriga yetmayotgan bo'lsang, noni qadriga yetasan, puli qadriga yetmayotgan bo'lsa, puli qadriga yetasan. Bir nima deydim, shataloq otib yurgan bo'lsang, vataningga hech narsani bilmasdan, nima deydi, bir ochlik nima yoki bo'lmasa biror narsani bir qadri nima uni tushunmasdan yurgan bo'lsak, musofirchilikda bu baribir boshqacha seziladi va boshqacha tarbiyalanadi. Mana o'zingizdan ham misol olsangiz bo'ladi. Siz ham uzoq yillardan beri shu yerda istiqomat qilasiz. Andijonda yashagan paytlaringizdagi tasavvuringizda, menimcha Dubaydagi tasavvurlaringiz o'rtasida keskin farq bor. O'zbek sifatida o'zgarmagandirsiz. O'zbek sifatida rivojlandim desam bo'ladi. Ha, dunyo qarashingiz baribir o'zgargan. Chunki bu yerlarda non topish o'zi emas. Shuning uchun har doim musofirlar haqqiga duoda bo'laman. O'zim ham musofirchilikda ko'p yurganim uchun oson emas. Bir burda non topish, chet ellarda yana halol non topish o'zi. Xo'p, siz intervyu olish ustalaridan biri desam bo'ladi O'zbekistonda. Masalan, sanoqli jurnalistlar bor. Qo'l bilan sanashimiz mumkin. Ular intervyu beradigan insonlarini masalan tanlashadi. Ko'pchilik YouTube uchun bir video quvoli yoki tomoshalar sonini oshirish maqsadida juda ali hype bilan ketayotgan artistlar yopishishadi. Shunaqa jurnalistlar ham bor. Lekin sizda buni holat kuzatilmaydi. Sizda ko'proq faqat mashhurlargina emas, yoki bir insoniyat, insonlarimizga foydasi tegadigan insonlar yoki nimagadir erishgan insonlar. Sizda faqat show biznes emas. Hammamiz kuzatganmiz bu narsani. Umuman hech qanaqa bizda fikrimiz yo'q bo'lgan insonlarni bizga yordam berasiz, shunaqa insonlar. Bu yo'nalish tanlashingizga nima turtki bo'lgan o'zi bunaqa jurnalistikani bu turini? Bu turi endi deylarki, maqsadda gap ko'p. Maqsadda gap ko'p. Kimdir xohlaydiki, o'sha YouTube'dan ko'p tomosha qildirsam, shu videolarimni va ko'proq pul ishlasam deydi. Lekin maqsad faqat pulga borib qolarigan bo'lsa, inson insonligiga qayerda? O'sha vlogger, bloger yoki jurnalist, bilmadim. Kim o'zini qanaqa ko'radi? Baribir asosiy omil inson, suhbat qiluvchi ham, suhbat qilinuvchi ham, intervyu beruvchi ham. Shuning uchun bu narsada albatta ma'naviyatga katta e'tibor qaratish kerak. Bu muhim.
Oshun uchun aytayapman, maqsadlarda gap. Men uchun tomosha ikkinchi o'rinda, tomosha qilishlari. Birinchi o'rinda o'sha odamlarga berayotgan narsami mohiyati kuchli bo'lishi kerak. U ulush qo'shish kerak ma'naviyat uchun. Ana o'sha uchun xizmat qilamiz inshaalloh. Shu intervyularingizda beradigan eng qiyin savollar siz uchun qaysilar masalan ularni ularga berishni xohlamaysiz, lekin balki siz auditoriya shuni xohlaysiz. Shunaqa savollar bo'ladi. Masalan, shaxsiy savollar. Umuman shaxsiy savol bergim kelmaydi hech kimga. Lekin, bilasizmi, mana bugun YouTube'dagi ko'p insonlarni o'zi nima maqsadda video ko'rishini ham bilmaydi ayrim odamlar. Faqat maqsad shu biro nechta xotini bor yoki nechta eri bor, qo'pol qilayotganda nechta o'ynashi bor, nima bo'lgan, nima qo'ygan, nechta mashinasi bor, uy faqat moddiylik bilan bog'liq yoki ikir-chikir, ig'voga sabab bo'ladigan, g'ibatga sabab bo'ladigan detallar bilan bog'liq va shunaqa videolar bugun ko'p ko'rilyapti. Aynan shunga bog'liq savolimiz ham bor. Ya'ni mana hozir biz content creator, ya'ni content yaratuvchilarmiz. Siz men hammani o'zini yo'nalishi bor. Siz intervyu qilasiz, men vlog olaman. Masalan, negativ energiyani insonlarga yetkazib qo'yish o'zingiz qanchalik kontrol qila olasiz shu narsani? Bu juda ham yomon va bundan doim tiyilaman. Iloji boricha insonlarni yuragini ochgim keladi. Yurakda juda ko'p narsalar bor, chunki har bitta inson yuragi bir okean kabi, ummon kabi va uni oxiriga yeta olmaymiz. Lekin salgina sho'mozak, sho'milsak, koral riflar bor deydi-yu, ko'zni zavq qoladigan narsalar bor, o'shalarga yetkim keladi. O'shani ko'rsatishga harakat qilaman. Mayda-chuyda narsalardan qochaman. Amerikada 4 oy davomida istiqomat qilib desa ham bo'ladi, sayohat qilib desa ham bo'ladi. Chunki 4 oy bilishim bo'yicha musofir inson bilan muhojir inson farqi aynan uni qancha muddat ko'p yashashligida. Siz Amerikada yashagan inson sifatida hozirgi holatda Amerikada musulmonlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar haqida yoki qanaqadir farqlar haqidami? Musulmonlik va islom dinini qabul qilish insonlarni qay darajada bizdan farq qiladi? Juda ham katta farq qiladi va men minnatdorchilik bildiraman. Avvalambor taqdirimdan juda ham xursandman. Nimagaki, barcha musulmon inson erkinlik istaydi. Nafaqat ammo har bitta inson o'zini diniy erkinligini juda ham istaydi. Masalan, o'sha xristianlar bo'lsangiz, o'zini cherkovni qidiradi, yahudiylar bo'lsangiz, sinagogalarni qidiradi, musulmonlarni bo'lsangiz, albatta, masjid deb yuragi uradi. Bu narsalar Amerika Qo'shma Shtatlari juda ham erkin, hamma dinga erkinlik yaratilgan, shu qatorda islomdagi ham e'tibor juda ham katta. Eng xursand bo'larganim, masjidlar soni oshyapti. Va dunyoning turli nuqtalaridan musulmon insonlar bor. Musulmon insonlar bor va jamoatda ham juda ko'p turli millat egalariga ko'zingiz tushadi, ya'ni musulmonlar ko'zingiz tushadi, juda ham ko'nglingiz xursand bo'ladi. Hammani qalbini bitta narsa bog'laydi, bu namoz, Allohga bo'lgan muhabbat va o'sha Allohdan yalinib so'radik, o'tinib so'radik o'sha Ramazon, it Ramazon payti. Hech bo'lmaganda o'sha pandemiya paytida masjidlar ochilsa yo hammamiz yig'ilsak deb janob Trampga buning uchun alohida minnatdorchilik bildiraman. Kezi kelib bardim ko'rishib qolarman va buni eslataman. Juda ko'pchilik xursand bo'ldi. Trampdan Tramp qaysi zamonda ultimatum qo'yadi hammaga, hamma joyda o'sha demak diniy markazlar ochilishini yopib qoldi, turli markazlar ochilishini istadi va buyruq berdi, buni amalga oshira oldi va it Ramazonni it Ramazon, ya'ni Ramazon hayitda namozini ham masjidda o'qidi, juda chiroyli bo'ldi, odamlar ko'z yosh bilan buni qabul qildi va shundan beri masjidlar ochiq, jumada hamma yig'iladi. Mana shuni barkamollik tilab qolaman. Instagram va YouTube olamida sizni mana 400 mingga yaqin inson Instagramda. YouTube olamida mana YouTube'da videolaringiz 250 mingga yaqin inson tomonidan kuzatiladi, ko'riladi. Va har bitta bilasiz, 5 qo'l, 5 barmoq bir xil emas. Hamma odamga har xil yoqadi odamlar. Masalan, siz faqat yaxshi narsalar haqida gapirsangiz ham, faqat yaxshi narsalarni insonlarga ko'rsatsangiz ham, shuning ichidan ham qanaqadir kir qidiradigan insonlar bo'ladi. Shunaqa insonlar qator nomlanishi hozirda haterlar deb qo'shadi. Shu haterlar masalasida bir qanaqadir sizga yoqmagan kommentariya
yoqmagan fikr yoki siz haqingizdagi noto'g'ri kritika. Shu narsalar sizni faoliyatingizga yoki shaxsiy hayotingizga ta'sir qanaqa? Hech qanaqa. Hech qanaqa. Davronjon, hech qanaqa. Chunki men u qadar kirishmayman, ta bunga e'tibor ham bermaslikka harakat qilaman. To'g'ri, mana go'qida shunday insonlar bor. Aqli zaif insonlardan battar o'sha insonlar. Ayrim insonlar bor, nima deyotganini o'zi bilmaydi, nima yozayotganini o'zi bilmaydi. Va endi bunday insonlar bilan hech qachon tortishib bir narsaga erisha olmaysan, chunki kichkina bir uzuk deylik, uzukka bir katta yana yomon narsa kiritib bo'lmaydi-yu, xuddi shu kabi. Hamma o'zini doirasi bilan o'lchaydi. Qanaqa tushunchalar bor, doira, dunyo qarash degan tushunchalar bor. Va iltimos qilardim, shunaqa odamni ko'proq o'rgansa, o'z hayotini ko'proq isloq qilsa, katta bir foydaga erishgan bo'ladi. Lekin kritikaga o'zi agar haqqoniy bo'lsa, ochiqsiz. Juda ham ochiqman. Mana jonli efirlar o'zim qiladigan, masalan, efirlar davomida ko'p tanqidlar keladi. Men uni juda ham yaxshi qabul qilaman. Bilasiz, mana hasad bilan tanqid o'rtasida katta farq bor, buni adashtirib qo'yishadi. Va bugun aksariyat odamlar shu borada yutqazadi. Chunki hasad qilgan odam hasad qilayotgan, demak, odamidan ko'ra ko'proq o'ziga ziyon yetkazib qo'yadi. Hozir mening followerlarim orasida juda ham yaxshi bir gap chiqadi hasadchilar haqida. Ey hasadchi, jigaringni bitirasan. Jigaringni tamom qilma deydi. Aslida bu hasad ruhiy bezovtalanish. Masalan, o'zida bo'lmagan narsalar yoki o'zida yo'q narsalarni boshqada ko'rgan odamdagi qattiq ruhiy bezovtalanish. Men iltimos qilgan bo'lardim haterlardan, foydasi yo'q. Birov hayoti bilan, bir narsalar mag'zava to'kaning bilan hech qanaqa foydasi yo'q, chunki Alloh taolon asragan bandalar bo'lsa, asrasa u butun dunyo haterga aylansa ham hech kim ziyon yetkaza olmaydi. Shuning uchun bu narsalarga e'tibor berish kerak. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Fazliddinga juda ham chiroyli gaplari bor, aynan mana shu tosh otadigan, loy chaplamoqchi bo'ladigan, ig'vo tarqatmoqchi bo'ladigan, g'ibat qilmoqchi bo'ladigan, hasad qilmoqchi bo'ladiganlar haqida. Endi taxminiy ma'nosini aytaman. Qo'lingga loy olib, birovni orqasidan chaplashga urinma, birovni orqasidan loy ochishga urinma. Uki yetib bormas, lekin qo'lingning loy bo'lgani bulg'angani qoladi deganlar. Shundan ancha xulosa qilish mumkin. Savol desa ham bo'ladi yoki vaziyat desa ham bo'ladi. Siz shaxsiy savollar haqida gapirdingiz, chunki siz jurnalistsiz, bu narsalarni chetlab o'tishingiz kerak ba'zi bir holatlarda boshqa narsa. Lekin nima deb o'ylaysiz? Ba'zi bir mashhur insonlarimiz, shou-biznes vakillari bu shaxsiy savol deyishi. Masalan, savol berilganida buni shaxsiy juda ham shaxsiy savol ekan Jasurbek, bunaqa savol bermang menga deb turib, bir vaqtning o'zida Instagram yoki YouTube orqali shaxsiy hayotini muxlislariga ko'rsatishi. Masalan, uyda nima qilishi, oila vakillari bilan balki vaqt o'tkazishi. Bu narsalarni to'g'ridan to'g'ri muxlislar, ya'ni uni san'atiga bo'lgan muxlislariga ko'rsatishi to'g'rimi? Va shu bilan bir vaqtning o'zida ular talab qila oladimi? Shaxsiy savol bermang deyishdi. Yana men boyaga gapimni takrorlamoqchiman. Shaxsan men uchun ular shaxsiy hayot qiziq emas. U bilan bog'liq savollar bermaslikka harakat qilaman. Agar endi bilasiz, mening aksariyat intervyularim jonli tarzda o'tadi, stream loyihasi bo'yicha. Va u yerdagi muxlislar juda ko'p savol yo'llasa, shaxsiy hayot haqida men ularnikini o'qib berishim mumkin. Shaxsan men uchun umuman qiziq emas. Javob bersa beradi, bermasa yo'q. Sizning savolingizni tushundim. Ayrim paytlarda shart qo'yishligi mumkin va shaxsiy hayoti haqida savol bermang, u hayoti haqida savol bermang, bir narsa hayoti haqida savol bermang deb o'zi ko'rsatib qo'yishi mumkin bu narsani. Va lekin endi mashhurlarning mashhurligi ham o'sha oilasi, farzandlari, kimidir xotini, kimidir eri bilan bog'liq bo'lgan voqealar deb bilaman. Masalan, Sharof Muqimov, voy to'yim chiqmasin, men xohlamayman deb o'sha
ayrim videolarni ham oldirtirib tashlatgan ekan juda ko'p jurnalistlar, masalan, sahifalardan, boshqa narsalardan. Shaxsan biz ham YouTube'ga qandaydir o'sha bizni xodimlarimizdan biri video tayyorlagan edi. Rezonaga aytirib, bloklantirib yoki olib tashlatishga uringan ekan. Lekin hozir Google'ga bossangiz, o'sha ikkinchi marta uylangani bilan bog'liq juda ko'p suratlar, videolar yoki boshqa narsalar tiqilib yotib, balki buni o'zi xohlagan sharofni, lekin bunaqa bo'lish kerak emas. O'shanda shaxsan o'zim guvoh bo'lganman. Men bironta jurnalistga shuning uchun taklif qilmadim, to'yimga nimalar bo'lmasligi uchun. Deb abiyoda qarasangiz, hammasi tarqab yotibdi. Hattoki odamlar ko'rishi kerak bo'lmagan suratlari ham. Endi masalan o'sha xonadonida, u yoqda bu yoqda tushgan suratlari ham bor edi. Endi bu kichkina bir misol, boshqa misollar ham juda ham yetarli shuning uchun. Umuman olganda kimdir lekin masalan oilasini ko'rsatishga harakat qiladi, arziydigan oilani ko'rsatish kerak deb o'ylayman. Farzandlarini ko'rsatgisi keladi, lekin boshi baloga qoladi keyin. Boshi baloga qoladi. Endi men uni bittalab sanab o'tirishim kerak emas. Juda ko'pchiligi boshi baloga qoladi. U edi, bu edi. Bilamiz juda faqat o'zbeklardan intilib olmaysiz. Hatto millat vakillari, shu jumladan mana Hindistondagi juda bir mashhur insonlardan intervyularingizni ko'rganman shaxsan. Lekin yana bir savol qiziqtiradi hammani. Jasur Hamroyevni orzusidagi intervyu kim bilan bo'ladi? Kim bilan bo'ladi? Zo'r savol. Kim bilan bo'ladi? Agar buni endi orqaga qaytish ham iloji yo'q, utopik xayol qilamiz. 7-asrda bo'lganimda barcha sahobalar bilan qilgan bo'lardim. Masalan, bu yo'lga o'tadigan bo'lsak, eng ilmi go'zal olimlar bilan, masalan, Jaloliddin Rumiy hazratlari, G'azzoliy hazratlari bilan intervyu qilgan bo'lardim. Qaniydi buni imkoni bo'lsa, yo'q. Lekin bugungi zamonga keladigan bo'lsak, islom uchun jon kuydirayotgan insonlardan biri janob Erdo'g'on bilan intervyu qilish bu hozirgi kundagi mana orzuim. Aynan mana shu kunlarda. 86 yil davomida muzey bo'lib turgan joyni Ayo Sofiyani u masjidga aylantirdi va juda ko'plab musulmonlarni orzusini 15-chi asrdan demak 15-chi asrda masjidga aylantirilgan joyni mana yana qayta masjidga aylantirdi va juda ko'pchilikni qalbidagi mehrini qozona oldi yana bir karra. Bu umuman Erdo'g'onning Erdo'g'on janoblarining islomga bo'lgan muhabbati meni juda ham xursand qiladi. Bu qanday darajada rost yoki yolg'on bilmayman, lekin ayrim manbalardan eshitdim, mana shu hukumatga kelgan paytidan beri to hozirga qadar 300 ta masjid qurdirishga erishibdi dunyoda va Turkiyadan. Alloh taolo rozi bo'lsin. Juda ham orzu qilaman janob Erdo'g'on bilan suhbat qilish. Va qanaqa savol bergan bo'lardi? Janob Erdo'g'onga bor, lekin bilasiz, meni yana bir o'ziga xos an'anam bor. Hech qachon savolni oldindan tuzmayman. Agar faktlarga qorishgan bo'lsa, oldindan tuzib qo'yishim mumkin. 3-4 ta faktli savollarni, masalan, raqamlar bilan bog'liq bo'lsa, yo'qda inson esdan chiqib qolishi mumkin, lekin dildan chiqadigan savollarim juda ko'p. Erdo'g'on janoblariga men o'ylaymanki, Erdo'g'on janoblari ko'z yosh bilan berilgan yagona intervyu shu bo'ladi. Jurnalist sifatida men o'zim auditoriyam ko'p so'raydigan savol bor, shuni bir o'zingiz tomonidan yorqinlik kiritsangiz. Bloger degan tushuncha bor masalan. Vlogger degan tushuncha chiqdi mana. Va jurnalist. Uchalasini farqi yoki masalan siz o'zingizni jurnalist sifatida ko'ra bilib, shu bilan bir vaqt o'tsa-da blogerman deb hisoblay olasizmi? Yoki bloger jurnalist bo'la oladimi? Shu masalalar bo'yicha bir ozgina o'zingiz fikringizni bersangiz xursand bo'lardim. Endi jurnalist mukammalroq varianti deymiz mana bu sanab o'tganlarni. Hali yana bularni safiga boshqa-boshqa bir nomlar ham qo'shiladi, yangi terminlar qo'shiladi, chunki zamon juda ham ildam. Mana youtuber degan alohida bir tushunchalar ham bor. Hali Instagramerim degan chiqishi mumkin. Chunki Instagram hozir rivojlanish pallasida, hali pik nuqtasiga kelmadi, ko'rasiz. Bir yangi Instagramerlar menimcha mavjud hozir. Masalan, ayrim mamlakatlar umuman Twitter ishlamaydi va Twitterga bo'lgan qiziqish ham yo'q.
shu ma'nodori aytadigan bo'lsak, bular yo'qolib ketishimasi juda katta darajasi, masalan, ayrim ijtimoiy tarmoqlar, endi yangi ijtimoiy tarmoqlar yana paydo bo'lishi mumkin. Xullas, blogger bu jurnalistikani yarmi. Vlogger bu jurnalistikani nima deydi? Motion pictures desak ham bo'ladi. Video ko'rinishi desak bo'ladi. Bu yerda ayniqsa vloggerlarda juda katta mas'uliyat bor. Gohida jurnalist butun bir gazetani to'ldirib yozadigan narsasini 2 minutlik yoki 1 minutlik videosida ham ko'rsatib qo'ya olishi mumkin. Haqiqiy vloggerlar. Lekin uchun ham yana bo'yatganimda katta bir dunyo qarash kerak. Bugun hozir vloggerman deganlarning yarmi aslida vlogger emas. Kimligini ham bilishmaydi. Bloggerman deganlari ham blogger emas, chunki blog olib borish kerak aslida bir nima deydi? Sahifasi bo'lishi kerak. O'zining bir sahifasi bo'lishi kerak, qarashi bo'lishi kerak, yozishi bo'lishi kerak, o'quvi bo'lishi kerak, bilim bo'lishi kerak, salohiyat bo'lishi kerak. Bu narsalar hozir juda katta masala. Blogger ham yo'q bugun. Juda sanoqli. Bitta ikkita bo'lishi mumkin, lekin hozir u ham esimga kelmayapti. Kim aytishi bilmayapman ochig'i. Mana blogger. Endi nima emas, paxta cho'shashmas, masalan, siz ishlaringiz menga yoqadi. Rustamjon TV bor bu Tokioda. Men istagan bo'lardim. Ko'ringlar mana shunaqa nimasi, dunyo qarashi keng bo'lgan, videolar juda ham yaxshi bo'lgan nimalar. Masalan, Rustamjon juda kamchilik odam ko'radi, lekin qiladigan ishlar juda samimiydi. Bir kitobiy tarzda olib kelmaydi. Mana do'stlar, mana ko'ryapsizlarmi mana bu holatlarni deb, lekin samimiylik bor videolarda. Masalan, odam o'zidan kimdirga savolyapti degan tushunchasi bo'lmaydi. Masalan, Tokio hayotini juda zo'r yaratadi, yoritadi. Masalan, siz hozir eng katta yutug'ingiz butun dunyoni nima deydi, butun dunyoga o'sha o'zbeki kimligini o'sha bir madaniy elementlar yoki bo'lmasam o'ziga xos milliy elementlar bilan tanishishga harakat qilayotgan yoshlarimizdan birisiz. Shu uchun ham men o'zim sizni qidirib topganman va xalqqa ko'rsatgim kelgan o'sha birinchi siz haqingizda intervyu yozganimizda ham. Umuman biz jipslashishimiz kerak bugun. Dunyo turli nuqtalaridagi o'zbeklar hammasi birlashishi kerak, hamma bir-birini tanishi kerak. Bu mening yangi mottom. Mana shu streamlarda ham shuni istayman. Maqsad shu. Mana hozir endi tanilayotgan yoki umuman tanimagan odamlarga intervyu qilasiz deb, chunki biz tanishimiz kerak. Ular ham nimadir bilan hissa bo'lishyapti. Mayli sizni ishingizni hozir 10 ming, 20 ming odam kuzatar. Lekin shunday katta-katta odamlarni ko'rdim Amerika Qo'shma Shtatlarida. Hech o'zini ko'rsatish ham istamagan, ko'rsatmagan ham birov ham kel. Olib chiqaylik shuni demagan va ko'p suhbatdoshlarimdan xursandman. Shunaqa bir ma'naviy kuchli, moddiy tarafdan ham nima deydi, etap bilan noldan ko'tarilgan odamlar va ularni o'zim shaxsan taniganimdan juda ham xursandman va qaysidir ma'noda o'sha loyihalarimizdan ko'rsatayotganimizdan juda ham xursandman. Xullas kalom, jurnalist bo'lish hammani qo'lidan kelmaydi. Blogeringiz qo'lidan ham, blogeringiz qo'lidan ham boshqa youtuber ketdi. Lekin jurnalist bo'la olishi mumkin. Zamonga qarab moslashadi. Shaxsan men juda ko'p yillar Darakchi gazetasida ishladim. Juda ko'p yillar yozdim. Charxlandi qalamim. Bu uchun Anvar Namozovga minnatdorchilik bildiraman. Firdavs Abduxaliqovga, hozir o'zbek kino rahbari va juda ko'p joylarda rahbar. Firdavs aka, Dilshod Matchonovga minnatdorchilik bildiraman. Va yozdik o'shalari, maktabini oldik va juda yaxshi yozishga harakat qildik. Tanqid ham joyida bo'ldi, boshqa narsa ham. Va undan keyin ijtimoiy tarmoqlar, mana internet saytlar davri boshlanganini his qildim va birinchilardan bo'lib sayt ochdim O'zbekistonda shoshib o'zimda. Mana hozir saytga vaqtimiz yo'q, chunki saytni o'qiydigan odam ham yo'q. Bugun bironta saytni odam o'qimaydi, faqat ijtimoiy tarmoq. Chunki hozir zamonga qarab yurish kerak. Hozir ijtimoiy tarmoq davri sanaladi. Menimcha birgina 4-5 yildagi yana bir boshqa nimanidir davri keladi, lekin hozircha ijtimoiy tarmoq davri. Mana e'tibor beradigan bo'lsangiz, Facebook juda faol edi bundan 1-2 yil oldin. Hozir number 1 ijtimoiy tarmoq bu Instagram sanaladi, chunki easy, hamma narsa oson bo'lgan uchun ijtimoiy. YouTube eng zo'r video kontent uchun eng zo'r manzil sanaladi, shuning uchun mana shunday bo'lingan. Lekin eng aqlli odamlar Facebookda o'tiradi, bir shaxsan men uchun. Sizga bir ajoyib gapingiz bor. Juda ko'p marta qana takrorlangani uchun miyalarda o'rnashib qolgan dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar. Biz bir nuqtada uchrashamiz. Bir nuqtada uchrashamiz va bu nuqta kabina Jasur Hamroyevning streamlari va shunga qo'shimcha qilib aytishim mumkin.
dünyanın qaysi nuqtasida bo'lishimizdan qat'i nazar biz bir vatanni rivojiga hissa qo'shishga harakat qilamiz. Albatta. Bu O'zbekiston. Albatta. Masalan, nimaga mana duppa bilan choyna ko'tarib boryapsiz boshqa joyga? Chunki o'zbekligingizdan faxrlanasiz. Kim o'zini nigeriyalikman deydi, kim misrlikman deydi, yana kim nimaman deydi. Men o'zbekman deb o'zingizni ko'rsatish uchun nima deydi? Bu yerda men samimiylik ko'raman, bu yerda vatanparvarlik ko'raman, bu yerda katta axloq bor, katta tarbiya bor. Va sizga o'xshagan yoshlar ko'payishini istayman. Chunki bugun bu masala ham katta muammoga aylanib qoldi. Yoshlarga maslahat berardim shu fursatdan foydalanib yig'ishtiringlar. YouTube'ga kirib bo'lar bo'lmas video ko'rishi. YouTube'dan faqat mana bu joyga, ya'ni yurakka hissa qo'shadigan narsalarni ko'ringlar va unaqa videolar yetarli. Ma'naviyatni oshirish uchun, dunyoqarashni oshirish uchun, umuman hayotga bo'lgan qiziqishni oshirish uchun, motivatsiya olish uchun yetarli narsalar bor. O'tkazmanglar vaqtingizdan. To'rtta artista sochini qanaqa rangga bo'yagani, ko'zini ko'ziga linza qo'yganmi yo'qmi, yana nimadir qilganmi yo'qmi, mashinasi bormi yo'qmi. Qo'yinglar unaqa moddiyatlik, uni foydasi ham yo'q. Unaqa narsaga qiziqqaninglar bilan sizlarning uyingizga kimdir kelib, linzasini, mashinasini tashlab ketmaydi. Lekin mana shu YouTube'da yoki mana Instagram'da, Facebook'da ma'naviy narsalarni qidiradigan bo'lsanglar, ma'lumcha faqat yutasizlar. Menimcha ajoyib video bo'ldi menimcha. Nima deb o'ylaysizlar? Sizningcha ajoyib video. Doim har doim ajoyib bo'ladi menim fikrimcha o'z videolarim. Qanday go'zal bu olam, bir qara. Yashavor Vasiliy mana. Harom bo'ldi. Jasur akam bilan birgalikda kechki Dubay ko'chalarini sayohat qilamiz, aylanamiz. Sizlar bilan xudo xolasa yana choylashamiz. Bu ham o'ziga xos narsa-da. Tizel bor joyda choylashamiz. Bir piyola choy, bitta do'ppi va davralijon. Andijonni marqo Zelda shuncha ijodiy guruh bor ekan. Mana bitta chiroqlar, yana bitta chiroq, yana bitta chiroq, yana kamera qoyil qolish kerak lekin. Demak, moddiy texnik baza ancha yaxshilatilgan. Tizil topish yomon emas ekan. Xursandmiz bundan. Kimga videolar kerak bo'lsa Dubayda? Dubayda kimga video kerak bo'lsa, mana bularga Tizilga murojaat qilishlar mumkin. Tizillar dedi, chak emas. Butun dunyoni ko'rgan yigit o'tiribdi. Qo'lini ham olib qo'yish kerak edi, yo'qsa yo'qsin qilib deydi.